Biz yana bir obyektimiz bitdi. Bu obyektimiz Qo'chqor-Otada. Bu yerga угольный fasondan 400 o'chog'imizni qildik. Shu o'chog'imizni metr qancha metrga tushishini ko'pchilik so'raydi. Bu tomoni 1.90, 2 metr atrofi, bu tomoni 2.60, 2.70 atrofi bo'ladi. O'choq qurdiraman deganlarga razmeri ko'pchilikka qiziq. 650 ta va shu o'chog'imiz расходi 55 ming, 60 ming atrofi полный materiallar bilan o'tib qoladi. Ya'ni bu eshiklarda разница bo'ladi, puli o'ynab qoladi. Bu sal qimmatroq eshiklar обычный eshikdan ko'ra 1000 so'm bir komplekt qimmatroq bo'ladi. O'chog'imiz ixcham joyda joylashgan. Adresi alohida, telefon nomeri profilda, WhatsApp.